O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutasaddilari tomonidan Qashqadaryo viloyatining Kasbi tumanida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabulda Kasbi tumanida istiqomat qiluvchi 100 dan ortiq fuqaroning murojaatlari o'rganildi. Masalan, Xo'jaqarlik mahallasida yashovchi aholini ko'p yillardan beri qiynab kelayotgan ekinlarni suv bilan ta'minlash masalasi ko'rib chiqildi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutasaddilari hamda tuman mutaxassislari tomonidan ushbu muammo ijobiy hal etildi. Endilikda mazkur mahalladagi xonadonlar yetarlicha ob-hayot bilan ta'minlanadi. Bundan tashqari, muloqotlarda bir necha fuqaro g'alladan bo'shagan maydonlardan takroriy ekin ekish uchun yer ajratilishini so'rashdi. Ularning holati o'rganilib, dehqonchilik qilish uchun yer beriladigan bo'ldi. Yerlarni mana temir daftarga turadiganlarga, ayollar daftariga turadiganlarga, yoshlarga, ishsizlarga o'sha fermer xo'jaligi bilan kelishgan holda taqsimladik. Hozir ko'rib turgan joyimizga mana tarvuz, loviya, mosh, sabzi, sholg'om, shunga o'xshash mahsulotlar ekilyapti. Bu esa aholimizni o'sha farog'onligini yaxshilashga ishsizlarni ish bilan ta'minlashga yoki kam daromadligini daromad olishga juda katta yordam beryapti. Shuningdek, mutasaddilar yerdan foydalanish samaradorligini oshirish va suv bilan ta'minlash darajasini yanada yaxshilash uchun 38 ta drenaj quduq kengash huzuridagi jamg'arma mablag'lari hisobidan qazib berilishini ma'lum qilishdi. Shu kuni kengash vakillari hududlarda ekilgan takroriy ekinlarni ham ko'zdan kechirishdi.